Hammaga salom. O'zbekiston va Rossiya terma jamoalari o'rtasidagi bahsni boshladik. PES21 da o'ynaymiz kompyuter versiyada. O'yinga start beramiz. Paxtakor markaziy stadioniga patch o'rnatilgan, ani ko'rib turibsiz. Boshladik. Hozir oldirdik Golovin. Juda yaxshi. Va darvozabon yaxshi o'ynadi. Masharipov oshirib beradi jarima maydoniga. Hoshimov yetib keldi. Darvozabon egallab oldi Shunin. Va gol. Baruno darvozabon xatosidan hozir hujumchimiz yaxshi foydalandi. Masharipov gol. Ruslar Davdorovatdi o'zi. Azdoyev. Nima qotdi? Tez-tez o'yna. Boshladik. Oshira olmasang nima qilasan, ey? Juda yaxshi. Yana oldirdik. Xavfli zarbalar hozir. Usladan. Oldinga. Hozir hujum qilish imkoniyati yana yo'qqa chiqdi. Kuzyayev oldirdi. Ketma-ket uzoqqa Danyas bilan o'ynayapti ruslar. Va birinchi o'yinni g'alaba bilan tugatamiz birinchi bo'limni. Hozir ikkinchi bo'lim boshlandi. Rossiya boshlab berdi. Jikiya. Golovin. Yaxshi. Jirkov. Zobnin. Rossiya yaxshi o'ynadi hozir ikkinchi bo'limda, lekin hozircha foydasi yo'q. Faqat to'pni egallab turish. Yana oldirdik. Oldinga. Yaxshi. Pas. Noaniq zarba.
Topni egallab turish bo'yicha 56 ga 44 ruslar oldinda, lekin hisobda biz oldindamiz. Juda lanj o'ynayapmiz, to'g'risi bo'lmaydi buna o'yin. Yaxshi. Va, yaxshi zarba bo'lgandi hozir. Masharif oldinga oshirdi. Va darvozabonni egallab oldi. O jani maydondan chiqib ketdi-yu, varatar. Ishtirofni berish kerak bunaqadan keyin. Kuzayev darvozabon yaxshi o'ynadi. Yaxshi ochilishda o'yinchilar. Va oxirini endi siyib qo'yishdi o'zi ham. 85-chi daqiqa. Hisob hamon 1-0. Cherishev tushmoqda maydonga. Yaxshi. Ulguramizmi? Ulgurdik. Va hozir. Sal qolishiga sal qoldi. Hisob esa o'zgarmadi. 1-0 bo'ldi. 2 daqiqa qo'shib berildi. 92-chi daqiqa o'tib bormoqda. O'yin tugadi. 1-0 yutdik. Xayr salomat bo'ling.